Assalomu alaykum, sizlarga kasr nimaligini 1 minut ichida o'rgatib qo'yaman inshaalloh. Boshlaylik. Xo'p. 3 dan 2 degan kasrni olaylik. Nima degani desa, nomidan bilinib turibdi. Bitta narsani teng 3 ta bo'lakka bo'lib, shunaqalardan ikkitasi. Shu narsa 3 dan 2 deyiladi. Ya'ni bitta narsaning 3 dan 2 qismi. 5 dan 4 bo'ladigan bo'lsa nima degani? Bitta narsani teng 5 ta bo'lakka bo'lingan bo'lakchalardan 4 tasi degan ma'noni bildiradi. Endi bu kasrning yana bitta nomi bor. 2 taqsim 3, ya'ni 2 bo'lingan 3 ham mana shu kasrga teng. 2 ni 3 ga bo'lsak shu chiqishligini tushuntirib bermoqchimiz. Uning uchun nima qilamiz? Tasavvurlar, bitta odam bir kunda 2 ta non yeydi ekan. Shuni 3 mahal yeydi ekan. 3 ga bo'lib berishimiz kerak. Nima qilamiz? Ikkala bo'laklarni ham, ikkala nonni ham 3 tadan bo'laklarga bo'lamiz. Jami 6 ta bo'lak bo'ldi. Shu 6 ta bo'lakni 3 mahalga bo'ladigan bo'lsak, birinchi mahalda bu 2 ta bo'lagini yeydi, ikkinchi mahalda bu 2 ta bo'lagini yeydi, uchinchi mahalda bu 2 ta bo'lagini yeydi. Ya'ni har yeganda bitta butun nonning 3 tadan 2 ta qismini yeydi. Biz uni qana topdik? 2 ni 3 ga bo'lib topdik. Demak, kasr bu bo'lish. Kasr bu qism.